ber dedim. Kunda janjallashib, oilangda halovat bo'lmasa, turmush o'rtog'ingni hurmatini qilmay bilganingcha yashasang, bunaqa oilaning nima keragi bor? Dadajon, siz unaqa jiddiy tushunmang. Biz shunchaki... Hey, men turmush, oila to'g'risida hamma narsani jiddiy tushunaman, tushundingmi? Ering bilan arazlashib, kunda kunora ko'chqaroningni ko'tarib yoqqa kelib o'tirganingdan ko'ra, birato'la ajrash, qutulasan. Mana shu yerda yashayverasan. Sal og'irroq bo'ling, dadasi. Hali yarashib ketishadi. Yarashtirib nima qilasan ikkalasiga jabr qilib? Baribir janjallashadi. Undan ko'ra farzand bo'lmasdan oldin ajrashsin, qutuladi. Dadajon, men ajrashmoqchi emasman. Unaqa gaplarni gapirmang. Hoy qiz, eringni norozi qilib ostona xatlab ko'chaga chiqdingmi? Farishtalarning la'nati yog'iladi. Biz senga mana shuni tushuntira olmadik, shuncha paytdan beri. Ber dedim.